Assalamu alaikum, efirde TTV yenilikler akhbarot dasturu studiyada Dinara Rahimova. Kunikecha To'rtko'l tumanida olam nurga to'lsin sen bilan Navro'z shiorasida bayram o'tkazildi. O'xshash yo'q bu go'zal boston, dastonlarda bitgan guliston, O'zbekiston deya atalur, uni sevib barcha tilga olur. Mana respublikamizning barcha joylarida umumxalq Navro'z bayram sayllari ko'tarinki ruhda o'tkazilmoqda. Mana Qoraqalpog'iston Respublikasining To'rtko'l tumanida 49 ta mahalla hamda urf-odatlar yig'ilar bo'ladigan bo'lsa, barchasi og'iz birchilikda, hamjihatlikda bayram shodiyonalarini yaxshi kayfiyatda kutib olish uchun mana o'zingiz ko'rib turganingizdek markaziy ko'cha hisoblangan mana To'rtko'l ko'chasiga yig'ilishgan har bir millat vakillari o'zlarining urf-odatlarini, an'analarini aks qildiradigan chiqishlari bilan ishtirok qilishmoqda. Undan tashqari mana bobo dehqonlarimiz bahor oyom kirib kelishi munosabati bilan yaxshi niyatlar ila mana yerlarga urug' sepish uchun tayyorgarlik ishlarini amalga oshirmoqdalar. Yerlarimiz shudgorlangan, sho'r yuvish ishlari amalga oshirmoqda, g'allalarimiz parvarish qilinmoqda. Bu eng asosisi og'iz birchiligimizdan, bag'ri keng xalqimizning bir eli bo'lib, bir vatan bo'lib, og'iz birchilikda istiqomat qilayotganidan darak beradi. Keling, hozir birgalikda bayram shodiyonalarini birgalikda tomosha qilsak. Barchamiz orzu qilib kutgan Navro'zi olam bayramini munosib nishonlash maqsadida bugun tuman markazidagi ko'cha o'zgacha bayramona tusga kirdi. Mustaqillik ko'chasining ikki tomonidagi beton ustunlar O'zbekiston va Qoraqalpog'iston Respublikasi bayroqlari rangiga bo'yalgan. Bayramona tus baxsh etuvchi gullar, bayroqlar, mahallalar tomonidan tashkil qilingan milliy taomlar, milliy kiyimlar ko'rgazmalariga hamohang tusga kirgan. Barchaning yuzida bayram shukuhi aks etadi. Bayram tadbirlari boshlanishidan oldin tuman hokimi, sektor rahbarlari, mehmonlar va faxriylar birgalikda mahallalar tomonidan bezatilgan so'rilarda tashkil qilingan ko'rgazmalarni ko'zdan kechirishdi. Sayil ishtirokchilarini bayram bilan tabriklashdi. Aziz va muhtaram yurtdoshlar, barchangizni ayyom bilan yana bir bor tabriklab, qalbimdagi eng samimiy tilaklarimni izhor qilaman. Fasli nobahor har bir oila, har bir mahallaga, el yurtimizga tinchlik va farovonlik, baxtu saodat olib kelsin. Yurtimiz tinch, xalqimiz omon bo'lsin. Navro'zi olam barchamizga muborak bo'lsin. Tadbirda tuman hokimi Rustam Shamuratov yurtdoshlarimizga bayram tabrigini yo'lladi. Mahallalardagi usta, hunarmandlar o'z mehnat mahsullarining ko'rgazmasini tashkil etishdi. Mohir pazandalar tomonidan tayyorlangan bahorning totli taomi barchaga ulashildi. Bayramda taomlar sultoni sumalak ham pishirildi. Mana bayram shodiyonalaridan xalqimizning bayram tilaklarini eshitishga harakat qilamiz. Mening hozirgi suhbatdoshim 67 son mutolaa o'rta maktabining o'qituvchisi mana Ro'zaxon. Avvalambor sizga, sizning mana qishlog'ingizga bayram muborak bo'lsin. Xalqimizga bayram tilaklaringiz. Qadrli yurtdoshlarimiz, To'rtko'l rayonining barlik xalqi, bugungi bayram Navro'z bayrami barligingizga qutlu muborak bo'lsin. Bayram bayramlarga ulasa bersin. Xudoim hamesha yurtimiz farohat bo'lsin, asfarimiz musaffa bo'lsin. Usta yurtbosimiz, usta tinchligimizni saqlab turganidan ming rahmatlar aytamiz. Usunday bayram kayfiyati hech qachon yurtimizdan ketmasin. Ham yana bir bor bayram bilan qutlab qolamiz. Barchamiz uchun yaxshilik va ko'klamdan darak beruvchi bahor va Navro'z haqidagi kuy qo'shiqlar bayram qatnashuvchilariga bahoriy ko'tarinki kayfiyatni ulashdi. Tuman madaniyat bo'limi xodimlari hamda xushovoz xonandalari ijrosidagi milliy kuy qo'shiqlar, iste'dodli yoshlarning jozibali raqslari hamda teatrlashtirilgan sahna ko'rinishlari, latifalar hamda aytishuvlardan iborat bayram o'zgacha shukuhda o'tkazildi. Yurtimizga o'zgacha fayz bilan kirib kelgan Navro'z shukuhi dillarga quvonch baxsh etmoqda. 21 mart Navro'z umumxalq bayrami munosabati bilan Beruniy tumanida olam nurga to'lsin sen bilan Navro'z shiorasida bayram tadbiri tashkil qilindi. El yurtimiz yasharish va yangilanish mehr oqibat fasli sifatida e'zozlaydigan Birlashgan Millatlar Tashkiloti tomonidan xalqaro bayram deb e'tirof etilgan Navro'zning ma'naviy hayotimizdagi ulkan o'rni va ta'sirini inobatga olib, ushbu ayyomni milliy qadriyat va urf-odatlarimizga uyg'un tarzda har tomonlama munosib darajada nishonlamoqdamiz. Bu yil Navro'z umumxalq bayrami mamlakatimizda olam nurga to'lsin sen bilan Navro'z degan bosh g'oya asosida umumxalq sayillari ko'tarinki ruhda o'tkazilmoqda. Mana shu bayram bilan xalqimizni, vatandoshlarimizni chin qalbimdan tabriklayman. Mana yildan yilga o'zgarayotgan respublikamiz, yangi O'zbekistonimiz, butun xalqimiz mana shu bayramda bayram shukuhi bilan qoplangan.
O'zaro mehr oqibat, saxovat va muruvvat ko'rsatish, tabarruk keksalarimizni yo'qlash, nogironlar, yordamga muhtoj insonlar holidan xabar olish, hasharlar o'tkazib, yurtimizni yanada obod qilish kabi savobli ishlarimiz Navro'zning fayziga yanada fayz qo'shmoqda. Navro'z yoshartirish, jonlantirish va yuksaltirish bayrami. Bu bayram elimizning milliy g'ururi, vijdoni, erki, barchani erkin nafas olishga chorlaydi, ruhiyatni ko'taradi, qalblarda quvonch uyg'otadi, yashashga ishtiyoqni oshiradi. Hammani birdek abodonchilikka, ko'kalamzorlashtirishga, bir so'z bilan aytganda yaratuvchanlikka chorlaydi. Beruniy tumanida o'tkazilgan bayram ham xalqimiz bilan birgalikda keng nishonlandi. Xalqlar do'stligi ko'chasi bo'ylab 40 ta mahalla o'z bayram dasturxoni va ko'rgazmali chiqishlarini namoyish etishdi. Mana bugün Qoraqalpog'iston Respublikasining Beruniy tumanida Navro'z umumiy xalq bayrami katta ko'tarinki kayfiyatda o'tkazilmoqda. Bugün biz Turkiy tumani xalqi nomidan tabriklash uchun shu tadbirlarda qatnashmoqdamiz. Bu ko'p millatli xalqimizni Navro'z bayramlari bilan tabriklaymiz. Sport tadbirlari, mushoira kechalari, milliy kurash musobaqalari, dorbozlar ko'rinishlari Navro'z bayramini yanada ko'tarinki ruhda o'tishini ta'minladi. Hosilimiz mo'l, xurmonlarimiz baland bo'lsin deb pok niyatlar qilamiz. Beruniy tumani hokimi Ikram Xidirov tabrik so'zi bilan ochib bergan bayram tadbirida madaniyat bo'limi xushovoz xonandalari ijrosidagi konsert dasturi barchaga manzur bo'ldi. Xorazm viloyati Qo'shqo'pir tumani maktabgacha va maktab ta'limi bo'limiga qarashli 18-sonli maktabda Navro'z umumxalq bayrami munosabati bilan bayram dasturi tashkil qilindi. Xush kelibsan, go'zal bahor, chin ko'ngildan assalom. Xush kelibsan yana bir bor, senga dir shirin kalom. Milliy naqshlar aks etgan matolar, rang-barang pufak va yasama gullar bilan bezatilgan maydonda o'tkazilgan Olam nurga to'lsin sen bilan Navro'z shiori ostidagi bayram tadbirini maktab direktori vazifasini vaqtincha bajaruvchi Mardonbek Ibrohimov tabrik so'zi bilan ochib berdi. Barchangizni bahor ayyomi, bahor fasli bilan chin qalbimdan tabriklayman. Ananaga ko'ra O'zbekiston Respublikasi madhiyasi bilan boshlangan tadbirda maktabning 50 dan ortiq pedagog jamoasi va shu dargohda ta'lim tarbiya olayotgan 500 nafardan ortiq o'g'il-qizlar bayramona kiyingan. O'g'il bolalar boshida doppi, belida belbog', qizlarning egnida esa shoyi yu xon atlas, sochlar o'rilgan. Maydonning bir tomonida bahoriy she'r-u qo'shiqlar kuylanib, raqslar ijro qilinmoqda. Yana bir tomonda esa o'quvchilar tayyorlangan bayramona va shohona taomlar, sumalak, ko'k somsa, chuchvara, mantilar va bahoriy vitaminlarga boy salatlar dasturxonga tortilgan. Oftob qizitib asta-sekin yozlanajakdir. Tasviriy san'at to'garagi a'zolari bahor va Navro'z mavzularida turli rasmlar chizib, o'z iste'dodini namoyon qilishgan bo'lsa, o'g'il bolalar ishtirokida milliy sport o'yinlari, ya'ni arqon tortish, tosh ko'tarish kabi musobaqalar tashkil qilindi. Boshlang'ich sinf o'quvchilari ijrosidagi bayramona raqslardan keyin 5 tashabbus olimpiadasida sovrinli o'rinlarni qo'lga kiritgan fan olimpiadalari qatnashchilari hamda bir guruh iqtidorli o'quvchilar maktab ma'muriyati tomonidan taqdirlandilar. Respublika Ma'naviyat va Ma'rifat markazi O'zbekiston mahallalar uyushmasi, Ma'rifat targ'ibotchilar jamiyati va hamkor tashkilotlar bilan birgalikda ezgulik shiorimiz, ma'rifat qurolimiz shiori ostida butun mamlakat bo'ylab madaniy ma'rifiy targ'ibot tadbirlari o'tkazilmoqda.
Shunday ma'rifiy targ'ibot tadbirlaridan biri Respublika ma'naviyat va ma'rifat markazi To'rtko'l tuman bo'linmasi, axborot kutubxona markazi, tuman madaniyat bo'limi va boshqa hamkor tashkilotlar bilan birgalikda To'rtko'l tumanida joylashgan Toshkent gumanitar fanlar universitetida bo'lib o'tdi. Tadbirni Respublika ma'naviyat va ma'rifat markazi tuman bo'linmasi rahbari ochib berdi. Unda Nizomiy universiteti professori, tarix fanlari doktori Fayzulla Ernazarov, Qoraqalpog'istonda xizmat ko'rsatgan artist Daribay Hajabergenov, Qoraqalpog'iston va O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi a'zosi Ravoj Atarbayevlar ishtirok etdi. Mehmonlar nutqidan keyin san'atkorlar tomonidan tayyorlangan konsert dasturi ishtirokchilarga bayramona shukuh bag'ishladi. Tadbirda yoshlarni vatanparvarlik ruhida tarbiyalashda o'zlarining fidoyligi bilan hurmatga sazovor bo'lgan onaxonlarimizga Respublika ma'naviyat va ma'rifat markazi tuman bo'linmasi tomonidan tashakkurnoma hamda kitoblar sovg'a qilindi. Bugun sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz aynan mana shulardan iborat edi. Keyingi dasturlarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.